assalomu alaykum men abdurahmonova zuhra o'zbekiston milliy universiteti psixologiya kafedrasini dotsentiman sizlar bilan bugun darsimizda shaxsning individual psixologik xususiyatlari bo'lmish temperament haqida suhbatlashamiz biz atrofimizdagi odamlarga nazar tashlar ekanmiz ularni xilma xilligini kuzatishimiz mumkin ba'zi odamlar harakatchin judayam sergap bir joyda o'tira olmaydigan hattoki begona jamoalarga ham erkin kirishib keta oladigan insonlar bo'ladi ba'zi insonlar esa kam gap kam kamsuqin og'ir vazmin mo'min qobil bo'ladi hattoki bunday insonlar atrofidagi bo'layotgan narsa va hodisalarga umuman beparvo bo'ladilar endi insonning mana shunday bir biridan farqlanib turish jarayonlarini temperament xususiyatlariga bog'lagan holda tushuntirishimiz mumkin temperament o'zi nima temperamenti biz nimaga aytamiz temperament bu odamning umumiy harakatchanligi va his tuyg'ularining yuzaga kelishida ya'ni uni tez va kuchli namoyon bo'lishida ko'rinadigan individual psixologik xususiyatlar yig'indisiga aytiladi temperament so'zi lotincha temperamentum so'zidan olingan bo'lib aralashma degan ma'noni anglatadi bizningcha esa bu demak murakkab psixologik xususiyatlar yig'indisi demakdir mana qarang haqiqatdan ham insonlarni biz turli xil qiyofada turli xil holatda ko'rishimiz mumkin agar biz temperamentga e'tibor qaratadigan bo'lsak bu qadim zamonlardan bu haqidagi fikrlar ma'lum bo'lgan temperament o'zi tarixda eramizdan oldingi beshinchi asrda grek olimi gippokrat tomonidan yaratilgan deyiladi gippokrat o'zini ta'limotida asosan inson tanasida mavjud bo'lgan suyuqliklarga asoslangan holda insonni temperamentini o'rganishga harakat qilgan ya'ni temperamentni tushuntirish jarayonida gippokrat insonni tanasida mavjud bo'lgan to'rtta suyuqlikka e'tibor qaratadi ya'ni birinchisi o't yoki safro ikkinchisi qon uchinchisi sariq o't va balg'am endi temperamentni tushuntirish jarayonida gippokrat o'zini ta'limotida shunday fikrni yuzaga keltiradi biz mana shu insonni organizmida mavjud bo'lgan suyuqliklarni ko'payib ketishiga qarab insonlarni ma'lum bir temperament tiplariga bog'lab o'rganishimiz mumkin deydi ya'ni mana shu insonni organizmida mavjud bo'lgan har bitta suyuqlikni o'ziga xos bo'lgan xususiyatlari va vazifasi va ma'lum bir ishni bajaradi deb aytadi gippokrat bu xususiyatlarga e'tibor bergan holda masalan shunday xususiyatlarni ko'rsatib o'tgan sariq o'tning ya'ni safroni xususiyati bu quruqlikdir bu inson tanasida quruqlikni saqlab turadi qonning xususiyati issiqlik bo'lib bu tanani isitib turadi demak sarriq o'tni xususiyati bu namlik bo'lib inson organizmidagi namni saqlab turadi va balg'am demak tanadagi sovuqlikni ushlab turadi endi gipokrat mana shu organizmdagi so, e, suyuqliklarni har bittasini demak insonni temperamentiga bog'lab tushuntirishga harakat qiladi gippokratni fikriga ko'ra sangvinik o't yoki safro ustunlik qiladi flegmatiklarda balg'am ustunlik qiladi xoleriklarda qon ustunlik qiladi va sariq ustunlik sariq o't ustunlik qilishini ko'rsatadi gippokrat mana shu ta'limotni yaratish jarayonida har bitta insonni tanasida mavjud bo'lgan suyuqliklar ma'lum bir vaqtda ustunligini namoyon etadi va organizmdagi mana shu suyuqliklarni ustun bo'lishiga qarab biz insonlardagi temperamentga baho berishimiz mumkin degan fikrni e'tiborga oladi endi mana qarang aslida olib qaraganda temperament haqidagi gipokratning bu ta'limoti hozirgacha saqlanib qoladi temperamentni ilmiy mohiyatini tushuntirib berishda akademik ivan petrovich paulov o'zini ma'lum bir fikrlarini bildiradi ivan petrovich paulov temperamentni tushuntirish jarayonida bir qancha tadqiqot ishlarini amalga oshiradi va insonga xos bo'lgan temperament tiplarini insonni oliy nerv faoliyati bilan tushuntirishga harakat qiladi paulov inson nerv si sistemasini to'rtta tipga bo'lib ko'rsatadi birinchi tip bu kuchli muvozanantdli epchil tip. E, tip, -tip, tip, tip. tip Paul kura, tipke oğur, vazman, gülün, bu tipga demak serharakat tip tip qaraydi va bu ser serharakat tipga sakiritadi ikkinchi tip kuchli muvozanandli inert tip ya'ni bu suskash ti ta'lumotiga ko'ra va bu tipga xos bo'lgan xususiyatlar og'ir vazmin bosiq bo'lganligi uchun bu tipga flegmatiklarni kiritadi uchinchi tip kuchli lekin muvozanansiz va jo'shqin tip. bu tipga Pavlov demak holeriklarni kiritadi chunki holeriklardagi harakat hammasi jo'shqin bo'lganligi uchun ham aynan shu tipga holeriklarni power kiritishga e'tibor qaratadi va eng so'nggi to'rtinchi tip kuchsiz tip bo'lib bu tipga melanxolik tipdagi insonlarni kiritadi endi sizlarga aynan mana shu temperamentga xos bo'lgan roligimizni ko'rishingizni tavsiya etamizmana <mülüyor> hozir rolikda temperament tiplarini ko'rdingiz biz endi temperamentni o'rganish jarayonida gipokrat ta'limoti va pavlovni olib borgan tadqiqotlariga suyandik endi biz bir narsani aytishimiz kerakki temperamentni o'rgangan sharq mutafakkirlaridan abu ali ibn sino insonni mijozlarga bo'lib ko'rsatishga harakat qiladi va o'zini she'riy to'plamida kitobida u insonlarni sochini rangiga qarab va ko'zini rangiga qarab temperament tiplariga ajratadi hozir <laughs> sizga demak abu ali ibn sinoning she'rlar to'plamida inson mijozlariga mos keladigan mos tarzda yozilgan she'rini o'qib beraman Tingling. oq soch odam sovuq mijozlikdir qara issiq mijoz bo'lsa sochi bo'lg'ay qora sovuqligi kamning sochi malla targ'il issiqligi kamning sochi bo'lg'ay qo'ng'ir <laughs> qizil <laughs> o'rta mijoz rangli kishi bo'lsa agar qizg'ish mala rang bo'lishi chin muqarrar avali ibn sino bu e, insonni sochini rangi va uning temperament tiplari bilan bog'liqligini ko'rsatib o'tadi sababi u kasal mijozlarni davolash jarayonida aynan shularga e'tibor bergan holda demak ularni davolash osonligini e'tirof etadi hozir sizlarga temperament tiplarini tushuntirish jarayonida psixologik jihatdan xarakteristika beramiz agar o'zingizni qaysi temperament tipga mansub ekanligingizni bilishni istasangiz bizni fikrimizni tinglang va o'zingizni qaysi temperament tipga ega ekanligingizni bilib oling psixologiyada temperament tiplariga biz psixologik jihatdan yondashishga harakat qilamiz psixologiyada temperamentni biz to'rtta tipga mana Gipokrat, ivan petrovich pavlov hattoki ibn Sina ta'limotida ham temperamentlarni to'rtta tipiga baho berilgan demak biz temperament tiplariga psixologik jihatdan xarakteristika beramiz psixologiyada ham o'sha Gipokrat ta'limotida saqlanib qolgan to'rtta temperament tipiga e'tibor qaratiladi bu temperament tiplari quyidagilardan iborat birinchisi xolerik demak mana psixologiyada ham to'rtta temperament tiplari mavjud demak temperament tiplarining birinchi tipi kuchli muvozanantdli tip bo'lib bu bo tipda biz xoleriklarni kiritamiz xoleriklar hayotda kimlar xolerik uh, temperament tipiga mansub bo'lgan insonlar harakatchin sergap, bir joyda o'tira olmaydigan va o'z ishini uddasidan chiqadigan shu bilan birga bular begona jamoalarga ham qo'shilib ketadi o'zini hayotda faolligini namoyon etadi bular juda yam kirishuvchan insonlar bular uyalmaydi tortinmaydi har qanday jamoaga qo'shilib ketaveradi lekin bularni shunday xususiyati borki bular ushlagan narsasini mahkam ushlaydi ya'ni bunday insonlar tez jahli chiqadi qizishib ketadi hattoki urishib qolish holatiga ham moyilligi bor xolerik temperament tipdagi insonlar o'zini urushqoqlikka jahldorlikka moyilligi kuchli bo'lganligi uchun ham tasavvur qiling agar ikkita bola urushayotgan bo'lsa uchinchisi xalerik bo'ladigan bo'lsa hech mahal ularni o'rtasini yaxshilamaydi aksincha ularni urishiga yana olov solgan degan ham kengaytirishi mumkin chunki bunday insonlar har qanday sharoitda ham o'zini o'zi xohlagan qiziqqan ishlariga bee'tibor bo'lmaydi demak bunday insonlar hayotda uchraydi xoleriklarni biz hayotda ko'p ko'ramiz uchratamiz xolerik tipdagi insonlar ko'proq rahbarlikka moyillik kuchli bo'ladi bunday insonlar yoshligidan maktabga hattoki bog'chaga borgan paytida ham ularni kelajakda kim bo'lishini biz ko'rishimiz mumkin ya'ni buyruq berishni yaxshi ko'radi aytgan ishini bajartirishga harakat qiladi va bunday insonlar kelajakda albatta biron narsani biron ishni qo'lini mahkam ushlaydigan insonlar bo'ladi endi xalerik temperamentdagi o'g'il bolalarga xos xususiyatlar qiz bolalar qanday bo'ladi qizlar ham xuddi xalerik e, o'g'il bolalarga o'xshagan xususiyatlar bo'ladi faqatgina sal boshqacharoq bunday e, qizlarimiz tez tez gapiradi xoholab og'zini iloj bo'lsa ochib olib kulishadi bular atrofdagi insonlardan uyalmaydi bunday qizlarimizni urushqoqlikka moyilligi bor lekin bu qizlarimiz salgina o'zidagi odob tarbiya ustunlik qilganligi uchun ham o'g'il bolalarga nisbatan o'zlarini ancha ushlab turishadi holerik temperament tipdagi qizlarimiz o'zini fikrini erkin ayta oladigan qizlarimiz demak bunday qizlarimiz ham begona jamoalarda bemalol o'zini demak uyalmasdan tortinmasdan qo'shiladi yana bir narsaga e'tibor berish kerak xolerik temperament tipdagi insonlarga gapirish kerak bo'lsa suhbat jarayonida mavzuning hojati yo'q bunday insonlar xohlagan mavzuda xohlagan holatda e, gapirish imkoniyatiga ega ular mavzu tanlamaydi va xalerik temperamentdagi tipdagi insonlar bilan o'tirsangiz hech ham zerikmaysiz mm -hmm. endi mana xolerik e, temperament tipdagi insonlarimizga insonlarimiz juda ham e, qilgan ishlari natijalari ham juda yam a'lo bo'ladi bular va'da beradi albatta va'dasini bajaradi bunday insonlar talabchan bo'ladi faqatgina atrofdagi insonlarga emas balki o'ziga ham talabchan bo'ladi va o'zidagi mana shu talabchanlik demak unda mas'uliyat hissi yuqori ekanligini ko'rsatadi sangvin temperament tipdagi insonlarimiz qanday bo'ladi sangvinik temperament tipdagi insonlarimizni xarakter xususiyatlari xolerik temperament tipdagi insonlarga o'xshaydi ular ham harakatchin kirishuvchan har qanaqa mavzuda gapirishga usta bo'lishadi bularda faqatgina xolerik temperament tipdan ozgina farq qiladigan tomonlari bor qaysi xolerik va'da beradi bajaradi lekin sangvinik ham ko'p va'da berishi mumkin u har doim sizga bir nechta bir qancha va'dalarni beradi lekin va'dasini bajarmaydi ustidan chiqmaydi bunday insonlar nima uchun va'dani ustidan chiqmaydi ba'zi paytda bu insonlarni ba'zida biz aytamizki yo bu o'zini boshqa ishlar bilan shug'ullanganligi uchun bergan va'dasini ustidan chiqmaydi yoki o'zi aslida hayotda har doim va'da berib o'rganib qolganligi uchun ham va'dasidan va'dasini ustidan chiqmaydigan insonlar deymiz ikkinchi tomondan sangvink tipdagi insonlarimiz yolg'onchi bo'lishadi Ki, bular ko'proq yolg'onni ko'p gapirishadi hattoki bularda qanaqadir ayyorlik xususiyatlari ustunlik qiladi lekin juda yam harakatching bo'ladi mana masalan sangiik shunday xususiyat borki masalan siz i masalan talabalarga ish qilish buyurildi bironta vazifani bajarish buyurildi mana shu vazifani bajarayotganda xolerik joni dil bilan bajaradi flegmatik shu ishni oxirigacha bajaradi melanxolik o'ylab ko'radi qanaqa bo'larkan shuni qay tarzda shuni bajarsam yaxshi bo'larekan natijasi dedi. lekin shunda keladi keladida "Men shu ishni hozir bajaraman dedi. albatta shu ishni bajarishga harakat qiladi lekin ishni o'rtasiga kelganda xarakter bo'shroq o'rtog'iga falonchi san mana shu tur men hozir bir joyga borib kel keyin ishimni davom ettiraman dedi-da, de, shu bilan mana shu ishni buyurib ketgan o'rtog'i ishini to bajarguncha u bola yo'q lekin eng qizig'i shundan iboratki hamma ishini bajarib bo'lgandan keyin haligi bola yetib keladida albatta hozirgi ki qilingan ishlarni o'zi bajargandek demak o'sha ishni buyurgan insonga man mana shu ishni mana chiroyli qilib bajardim deb aytadigan inson bu sangvinik sangviiklajudayam ayyor bo'ladi o'zini manfaati uchun har qanday ishdan qolmaydi lekin har bitta bajargan ishi juda judayam yaxshi bajariladi ularni ishini bajarish natijasida eng ko'p nima deydi rahmat eng ko'p e, iltifotni mana shu sangviniklar o'ziga oladi lekin shu ishni boshqa xolerik yoki flegmatik bajargan bo'lsa ham rahmatni sangvinik eshitishi mumkin sangvinik tipdagi insonlar harakatchin ko'pchilikni ichiga juda ham qo'shilib ketadi ular har qanday mavzuda gapiraveradi lekin ularda bitta xususiyat borki ularda ham jahl borligi uchun masalan o'sha bironta bir jamoada oldin sekin qaraydi qo'shilishdan oldin shu jamoa menga to'g'ri keladimi yo'qmi agar shu jamoaga qo'shilgandan keyin ular bilan suhbatlashadi va suhbat jarayonida ularni aytayotgan gaplari o'kishiga yoqmay qolsa demak shu davrani o'zini tark etib boshqa ish bilan mashg'ul bo'lish xususiyatiga ham ega ho'p endi qizlarimiz qanday bo'ladi sangvinik temperament tipga mansub bo'lgan qizlarimiz ham o'taburon judayam harakatchin sergak va begona jamoalarga xuddi xoleriklarga o'xshab qo'shilib ketishi yengil bo'ladi bu sangvinik temperamenttipdagi qizlarimiz hamham ayyorlik bor masalan uyda bularda ham ota onasi onasi biron bir ishni bajarishni aytadigan bo'lsa bu ishni u singlisiga buyuradi hozir aytganimizdek singlisi bajarib bo'lgandan keyin demak rahmatni opasi eshitishi mumkin shuning uchun ham hayotda ayyor harakatchi va o'zini o'ziga diqqat e'tiborni qaratishni juda yam yaxshi ko'rgan insonlar deb aytishimiz mumkin endi yani, bularda ham rahbarlikka moyillik juda yam katta bir ishlarni qilishga moyillik kuchli biz boya aytgandek xolerik bunga o'zini mehnati bilan erishishi mumkin o'zini uddaburonlikligi bilan o'zini harakatchinligi bilan erishadigan bo'lsa sangvin temperament tipga mansub bo'lgan insonlar ozgina ayyorlik yo'li <laughs> bilan shu mansabga erishishi mumkin yoki biron bir muvaffaqiyatga erishishi mumkin bu hayotda bu sangvinik temperament tipi yomon degan tip emas bular hayotda juda ko'p narsalarga erishadigan insonlar bo'ladi va hayotda sangvin temperament tipdagi insonlar bo'ladigan bo'lsa bular har qanday og'irchilikdan yengillik bilan o'tib ketadigan insonlar hisoblanadi endi flegmatik temperament tipdagi insonlarimiz bular kimlar flegmatik temperament tipdagi insonlarimiz og'ir bosil yumshoq mo'min qobil insonlar bular begona jamoaga qo'shilishi juda yam qiyin bular kamga kam harakat deymiza lekin bular bitta ishni boshlaguncha oldin o'ylaydi bu ishni qilsam oxirgi natijasi qanaqa bo'larkan deb hech ham boshlaolmaydi lekin agar biz mana shu insonga qiladigan ishini oxirgi natijasini juda judayam yaxshi bo'lishini aytadigan bo'lsak tushuntirsak ya'ni tushuntirsak ya'ni ularga ozgina turtki berib yuboradigan bo'lsak bu insonlar boshlagan ishini albatta oxirigacha yetkazishadi va ularni qilgan ishdan hech qanday kamchilik topa olmaysiz. flegmatik temperament tipdagi o'g'il bolalarimiz ham yig'lo bo'ladi sal narsaga yig'laydi ko'ngli yumshoq og'ir vazmun bo'lishadi endi bu insonlar hamma ishini natijasini ko'rib juda ham oxirigacha yetkazib toza ish qiladigan insonlar bo'ladi bular o'ylab fikrlab keyin gapiradigan insonlar aslida olib qaraydigan bo'lsak bular har qanday sharoitda ham har qanday mavzuda gapiravermaydi ular o'ziga ma'qul kelsa va aytilayotgan fikrlar unga mos kelsa demak ularni davrasiga qo'shilishi mumkin lekin hayotda flegmatik tipga ega bo'lgan insonlar hech mahal birinchi bo'lib gapni boshlamaydi mana xoleriklar har qanday sharoitda birinchi bo'lib gapiradi sangviniklar oldin gap qanday mavzuda ketayotganligini o'ylaydi va keyin fikrini yetkazib beradi va sangviniklar tanqid qilishga usta bo'ladi flegmatiklar esa biron insonlar gaplashayotganda ularga qo'shilib borishi juda yam qiyin bular hech mahal birinchi bo'lib so'zni boshlamaydi bular hayotda juda judayam tortinchoq oz bosiq va og'ir vazmun bo'lganligi uchun ham bularni harakati juda yam sekin bo'ladi masalan nechta farzandimiz bo'lishidan qat'iy nazar birontasi albatta flegmatik temperament tipiga mansub bo'ladi agar siz o'zingizni temp, e, flegmatik temperament tipdagi farzandingizni magazinga masalan non olib kelishga chiqaradigan bo'lsangiz agarda juda judayam ko'p bo'lsa ham o'g'lingiz oxirgi oчhередь bo'lib turishi mumkin agar shu ochередь tugaguncha demak o'zini очеред navbati kelguncha turadi lekin magazinda non qolmagan bo'lsa ham kech bo'lsa ham uyiga kirgandan keyin ona magazinda non qolmadi degan fikr bilan kirib keladi agar shu bolani o'rnida xolerik temperament tipdagi o'g'lingiz bo'lsa demak u navbatda turmasdan o'sha nonni xarid qiladi sangivin temperament tipdagi o'g'lingiz bo'ladigan bo'lsa farzandingiz bo'ladigan bo'lsa o'sha navbatda turgan insonlardan xoh iltimos qilsin xoh qanaqadir yo'l bilan bo'lsada biror narsani bahona qilib bo'lsa ham albatta o'sha xarid qiladigan narsasini olib ketish xususiyatiga ega shuning uchun ham biz flegmatik temperamentdagi tipdagi insonlarimizni juda yam mo'min bosiq insonlar deb aytamiz endi bundagi o'zi aslida olib qaraganda flegmatik temperament tipdagi insonlarimiz ko'proq ayollarga qizlarga xos temperament tipi chunki bular og'ir bosiq mo'min qobil bo'lishadi lekin hayotda haqiqatdan ham Demek flegmatik temperament tipdagi o'g'il bolalarimiz ham uchrab turadi Demek melankolik temperament tipdagi insonlarimiz qanday bu insonlarimiz judayam og'ir judayam bosiq bularni og'zidan bitta so'zni chiqishi juda yam qiyin tasavvur qiling o'rtoq biri melankolik, ikkinchisi xolerik yoki boshqa temperament tipiga mansub bu yerda bironta odam kelib yonidagi o'sha xolerikni jazolasa yoki urishsa u xolerikka ta'sir qilmasligi mumkin sangvinik ayyorlik bilan bu vaqtdan chiqib ketishi mumkin lekin melanxolik gap eshitmasada o'zi xohlamagan holda ko'z yoshlari duvillab oqishi mumkin chunki melankolik temperament tipdagi insonlarimiz ozgina narsaga ham juda yam tez yig'lab ko'zlaridan yoshlar duvillab oqishi mumkin bular hech qanday begona jamoalarga qo'shilolmaydi hech mahal birinchi bo'lib gapirmaydi ular gapirishdan ko'ra tinglashni yaxshi ko'rishadi ular ko'pchilik holatda hayolparast bo'lishadi endi hayotda bunday melankolik temperament tipdagi insonlarimiz ko'proq karrektorlik ishlari nashriyotdagi ishlarni amalga oshirishi mumkin bu temperament tipga mansub bo'lgan insonlarimiz ko'proq hayolparast bo'lishadi ularda hayol, bolisha. Ular hayol mana bu ilhom parisi kuchli bo'ladi melanxolik temperament tipdagilar hattoki she'riyatga ham qiziqishadi hatto o'zlari she'r yozishi mumkin masalan seminar mashg'ulot o'tyapti o'qituvchini bergan savoliga masalan xolerik temperament tipdagi o'quvchi man javob beraman deb tavakkaliga javob beradi lekin to'g'ri javob beradi lekin melanxolik temperament tipdagi judayam ko'p kitob o'qiydigan inson bo'lsada u mana shu savolga javobni to'g'riligini biladi shu javobni aytishi mumkin lekin uni xayolida hozir shu javobni aytsam to'g'ri bo'larmikin qanaqa bo'larkan noto'g'ri aytib qo'ysam qanday bo'larkan degan fikr o'tguncha xolerik bu javobni berib bo'ladi hayotda melanxolik temperamenttipga ega bo'lgan o'g'il bolalar ham uchraydi bu insonlar haqiqatdan ham og'ir bosiq mo'min qobil bo'lishadi kam gapirishadi bular to'g'risini aytish kerak yolg'izlikka moyil o'g'il bolalar bo'lishadi bular ko'proq o'zi bilan o'zi ovora bo'ladigan yani ijod bilan shug'ullanadigan insonlar demak melanxolik tipiga mansub bo'lgan o'g'il bolalar bo'lishi mumkin qizlarimizda ham xuddi shunday xususiyatlar mavjud lekin qizlardagi melanxolik temperament tipi demak bu oddiy bir holatga biz uyayamiz chunki ular hayotda bosiq og'ir vazmun bo'lganligi uchun ham ularda uncha sezilmaydi endi temperament tipini hayotda insonlarda qanday uchrasishi mumkin hayotda biz hech mahal bitta temperament tipiga mansub bo'lgan insonlarni uchratmaymiz lekin aslida bunday olib qaraydigan bo'lsak bitta temperament masalan sof holerik temperament tipiga mansub bo'lgan insonlar judayam kam uchraydi agarda bunday insonlar ko'proq o'g'il bolalarda uchraganligi uchun ham judayam jahldor harakatchang demak jahlini juda ham tez namoyon etadigan insonlar bo'lishi mumkin shuning uchun ham o'zi psixologiyada temperament tipi aslida har bitta insonda yo ikkita yoki uchta yoki to'rtta aralash tipga mansublik bo'lishi mumkin nima uchun bunday deymiz hayotda biz mana shu sof jahldor insonni ya'ni xalerik insonni uchratamiz lekin buni aynan jahldor inson deb turamiz bir, bir bir ma'lum bir vaqtdan vaqtdandan keyin kara, qarasangiz bu mehribon insonligini ham ko'rishimiz mumkin hayotda qanday xalerik sangvinik flegmatik tipga mansub bo'lgan insonlar mavjud sangvinik flegmatik tipga mansub bo'lgan insonlar mavjud flegmatik melankolik tipga mansub bo'lgan insonlar mavjud lekin hayotda shunday bir odamlarni uchratishimiz mumkinki bular bir vaqtning o'zida to'rtta temperament tipiga mansub bo'lgan insonlar bu insonlar hayotda qanaqa bo'ladi bu insonlar aralash temperament tipiga mansub bo'lganligi uchun ham bir qarasiz jahli chiqadi bir qarasiz ular harakatchi bo'ladi bir qarasiz ular sizni ko'nglingizga kirib ketadi bir qarasangiz yig'laydi bir qarasangiz kuladi chunki bularni xarakteridagi o'zgaruvchanlik yaqqol namoyon bo'lishi mumkin bunday insonlarga ba'zi paytda biz aytamiz bu insonni biz xarakterini tushuna olmaymiz nega bu inson judayam tez o'zgaruvchan inson deymiz aslida esa bu to'rtta temperament tipiga mansub bo'lgan insonlardir <türk> siz nima deb o'ylaysiz temperament o'zgaradimi insonni temperamenti uning barcha xarakter xususiyatlariga asoslangan holda namoyon bo'ladi biz insonni qat xulq atvori xatti harakati yurish turishi insonlar bilan bo'lgan munosabatiga muomalasiga qarab insonlarga baho beramiz demak insonlarnig mana shu xarakter xususiyatlari ma'lum bir jihatdan temperamentini namoyon bo'lishini ham ko'rsatadi aslida temperament o'zgaradi deyiladi temperamentni o'zgarishi masalan biz hozir siz agarda xolerik temperament tipiga mansub bo'lsangiz ma'lum bir vaqt o'tgandan keyin tashqi muhit odamlar bilan bo'lgan munosabat va tarbiya asosida sizni temperamentingiz ma'lum bir vaqtdan keyin o'zgarishi mumkin lekin bir narsaga e'tibor berish kerak insonni masalan biz hozir xolerik temperament tipida deb dik lekin siz mana shu tarbiya asosida ma'lum bir vaqt o'tgandan keyin sizni temperamentingiz da, masalan sangviik yoki flikmatiklik temperament tipini namoyon etsangiz-da, aslidagi xolerik temperament tip, yashirin holatda bo'lishini kuzatishimiz mumkin nima uchun yashirin holatda deymiz? ma'lum bir vaqt o'tgandan keyin siz o'zingizdagi boshqa temperament tiplarga xos bo'lgan harakatlarni namoyon qilasiz amalga oshirasiz lekin mana shu vaqtni o'zida siz o'zingizni xalerikligingizni ham namoyon etishingiz mumkin demak aytishimiz mumkinki temperament tipi o'zgarishi mumkin lekin psixologiyada bir qancha testlar mavjud va bu testlar orqali siz o'zingizni temperament tiplarigizni o'rganishingiz mumkin masalan ayzingni temperament tipni o'rganuvchi metodikasi bundan tashqari biz temperament tiplarini umuman insonni temperamentini xarakterga bog'lab o'rganganligimiz uchun ham bizda proyektiv metodikalar bor mana shu proyektiv metodikalar ya'ni rasmlar chizish orqali ham insonni qaysi temperament tipiga mansub ekanligini biz o'rganishimiz mkin temperament bu insondagi mustahkam individual psixologik xususiyatlar yig'indisi bu xususiyatlar yig'indisini biz insonni xarakter xususiyatlariga asoslangan holda baho beramiz xarakter insonni demak xulq atvori demek yurish turishi va undagi barcha psixik jarayonlarning qanday namoyon bo'lishiga qarab unga biz baho beramiz o'zi aslida biz insonlarni demak individual psixologik xususiyatlariga baho berganda nimaga e'tibor beramiz faqat insonni xarakter xususiyatlariga baho bermaymiz hattoki mana shu temperament tipiga baho berish jarayonida ham insonni qobiliyatiga insonni qarashiga insondagi muomala jarayonlariga va insonni xarakteri hamda temperamentiga asoslangan holda insonlarni baholashimiz mumkin o'zbekiston milliy universiteti psixologiya kafedrasi dotsenti abdurahmonova zuhra erkinovna bugun sizlar bilan shaxsning individual psixologik xususiyatlari bo'lgan temperament haqida suhbatlashdik keyingi onlayn darslarimizda uchrashguncha sog' bo'ling